55 000 dolarlık kotej olar mıdır yok ki kvartira? Taklif bizden, tanlaş sizden değişim gerek başa da ne tamız. Hürmetli obunatçılar, 55 000 dolarlık kvartira yok ki kotej. Kaysa birini tanlaysız? Tanlaş sizden, taklif bizden. Bugün ben sizler 55 000 dolarlık zamonavi iki havatlık tam kalkın kursa tamam. 2 yıl müddetke bölüp tulaş ivazıga sotuladı. Yükselişten yana yangiliklerin bombası. Videonu oxura geçe tomoshaqlamiz. Hop, ortamda qurilayotgan kotejlar yer maydoni 3 sotuqdan iborat bo'lib, 2 qavatdan bo'ladi. Bular fasad qismi chiroyli holatga keltirilib, oyoq taglari stashka qilinib, o'z egalariga korobka holatda topshiriladi. Olgan odam o'zi ichkaridagi ta'mirlarni o'zini xohishiga qarab ta'mirlab oladi. Hop, bu manzilimiz Samarqand shahar super hududida joylashgan bo'lib, juda ham katta joyga faqatgina mana shunda chiroyli townhouse'lar tushmoqda. To'liq pishirishdan ko'tariladi. 2 qavatlik suv, gaz, svet ham muammo yo'q. Asosiysi bu kotejimizga 30% boshlang'ich to'lovini qilib, qolganini 2 yil muddatga foizsiz bo'lib to'lash evaziga olishingiz mumkin. Har doimgidek Yuksalish qurilish kompaniyasi vatandoshlarimiz uchun eng yaxshilarini ilinishda davom etmoqda do'stlar. Endi kechgacha aytaveradi. Bor. Lokatsiyani aniq va to'liq qilib tushuntirishga harakat qilaman. Charxim postidan kelishdi 16 maktab edi, adashmasam 16 maktabda orqasida qurilgan 6 sotuqlik kotejlardan keyingi hududda bo'lyapti. Bu yerdan yaqinda 65 000 dollarlik kotejimiz ham shu yerda joylashgan. Arasi 10 metr 15 metr turadi. Bu yerda esa mana yangi qurilyapti. Hozir havo sovuganligi uchun ustollar ishlamay turibdi. 1-2 kundan keyin bu yerda ish boshlanadi. 2 yilda o'z egalariga topshiriladi. 55 000 boshlang'ich to'lov 30%, qolgani 2 yilga rasrochka bo'lyapti. Suv, gaz, svet muammo yo'q. Qiziqqanlar ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Ushbu videoni kotej so'raganlarga shundoq jo'natib qo'yamiz va mehmon bo'lsa obuna bo'lishni unutmaymiz. Hammaga chiroyli uylar nasib qilsin. Sog' va salomat bo'ling. Sovqatdimmi? Ketdik. Berilgan bitta rasm qilamiz, jo'ra.